Bismillahirrahmanirrahim. Keyingi darsimizni davom ettiramiz. Uzbekistanu, Uzbekiston. Ana tiflun uzbekiyun. Men, ana men degani. Tiflun bola. Uzbekiyun o'zbek bolasi. Men o'zbek bolasiman. Vatoni mening vatanim Uzbekistanu, O'zbekistondir. Fiha ana shu O'zbekistonda hadiqatun bog' bor, vajibalun va tog'lar bor. Va anharun va daryolar bor. Toshqandu asimatu vatani Uzbekistan. Toshkent vatanim O'zbekistonning asimatu poytaxti. Asimatu poytaxt degani vatani mening vatanim. Toshqandu baldatun jamilatun. Toshkent chiroyli shahardir. Fiha abaniyatun kabiratun. Unda, ya'ni mana shu Toshkentda ko'plab binolar bor. Va shawari'u wasi'atun wasi'atun bo'lish kerak va keng ko'chalar bor. Ana uhibbu Uzbekistana men O'zbekistonni yaxshi ko'raman. Xo'p, lug'at. Tiflun uzbekiyun o'zbek bolasi. Vatani vatanim hadiqatun bog' jibalun tog'lar anharun daryolar Asimatu poytaxt, uhibbu yaxshi ko'raman. Baldatun shahar, abniyatun binolar, shawari'u ko'chalar. Shawari'u ko'chalar. Xo'p, vazifani bir ko'raylik. Berilgan so'zlarga al artiklini qo'shib, aniq holatda yozing. Xo'p, bu yerda o'tgan darsni vazifasi kelyapti. Xo'p, al aniq Al aniqlik artiklini yozar ekanmiz. Xo'p, jibalun bu qandaydir tog'. Al tog'lari qandaydir tog'lar. Al jibalu bo'ladi. Tog'lar bo'ladi. Asimatu al asimatu poytaxt. Baldatun al baldatu. Shawari'u ash-shawari'u bo'ladi. Ash-shawari'u anharu al anharu bo'ladi. Keling birgalashib shuni yozaylik. Xo'p. Jibalun edi. Xo'p. Jibalun edi mana jiba. Qandaydir tog'lar. Biz bunga aliflom kirgizamiz. Mana al jibalu bo'ladi. Tushunali? Al jibalu bo'ladi. Xo'p, keyingisi nima ekan? Asimatu poytaxt. Al asimatu biz alni kiritaylik. Al al bilan yozaylik. Vaqtdan yetamiz. Al asimatu bo'ladi. Hop. Hop, keyingisi nima ekan? Baldatun shahri. Ana endi al al bal da tu. Ha? Tanvin ketadi. Al baldatun bo'lmaydi. Al baldatu. Keyingisi nima ekan? Hop. Shawari'u. Ana endi bu yerda al shawari'u emas. Ash-shawari'u bo'ladi mana. Ash shega o'tib ketamiz. Nega? Shamsiy harflar. Bu yerda qamariy harflar bo'lgani uchun biz al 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 qilib o'qib keldik. Bu yerda shamsiy harflar bo'lgani uchun ash-shawari'u qildik. Xo'p, keyingisi nima ekan? Al anharu qilamiz. Anharun bo'lgan daryolar. Xo'p. Xo'p, al mana bunday qilaylik. Xo'p, al yo'q, bu yer. Xo'p, mana bunday qila qolaylik. Xo'p, mana al mana al al bo'ldi. Xo'p, mana bunday qilaylik. Ana endi al an al an ha ru. Ne kirishib ketib qoldi. Buni qilaylik. Xo'p, mana an mana al an ha ru. Mana shunday yozamiz. Ana uyga vazifani ham birga qildik. Bugungi darsimiz shundan iborat bo'lsa kerak, ha. Keyingi darsda ko'rishib qolamiz.